Suyucusuna canım. Yüreğim oynaklıydı, yüreğim oynaklıydı ey. Şunu görgen zamanım, kızını görgen zamanım ey. Alalay lalay, ratalalay lalay. Alalay lalay, ratalalay lalay. Aha aha ah ey, vaha vaha vah ey. Aha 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 çiçek, vaha vaha vah ey. Samavarda qaynataman çayını, Nazloy bilan seni yotgan joyingni. Ey samovarda qaynataman choyingni, Nazloy bilan seni yotgan joyingni. Chizgan chizig'imdan bir adım chiqsa, chaqiraman ishi qara doyini. Alagiz bo'y bo'y, qaragiz bo'y bo'y, alagiz gel beri ey, qaragiz gel beri. Alagiz bo'y bo'y, qaragiz bo'y bo'y, alagiz gel beri ey, qaragiz gel beri. Samolyotni ullusini mingaysan, düğmelere altın kestim giygaysan. Samolyotni sarasini mingaysan, sedefleri tilla kestim giygaysan. Maqsadlari meni o'ldirmoq yoqmoq, o'zimdan boshqadan haz ko'rmagaysan. Alagiz bo'y bo'y, qaragiz bo'y bo'y, alagiz gel beri ey, qaragiz gel beri. Alagiz bo'y bo'y, qaragiz bo'y bo'y, alagiz gel beri ey, qaragiz gel beri. Ahey! Sağ ol! Ancha oldinroq. Yo! Hey! Daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan, rashk qilaman, rashk qilaman da. Janze, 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 la la la. Mere ashiki mast mast da da dil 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 divana. Janze, janze, janze da. Janze, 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 la la la. Mere ashiki mast mast da da dil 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 divana. Janze, janze, janze da. So, hey! To'ylar muborak bo'lsin, qani birgalikda! Dardimni bilmay sevgim yig'lar, peshonangda sendur yig'lar, yuragingda kimdir yig'lar. Gapirmaysan, gapir janze, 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 la la la. Mere ashiki mast mast da da dil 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 divana. Janze, janze, janze da. So, hey! Qani, qani, qani birgalikda! جنك وانت جنن بيت البراغم تاغت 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 تاور نار تاغت يا بلاطيبو يا خويا بتخاف الله اغلى شوال تسلون الفت فليش Öye kaytama Kaytam kaytama Öye kaytama Kaytam kaytama Şaraları öçür, kapıları yap Sese kulağa ur, meni bak yap Bala durşuna su, edil 8 yap Edil tabulu, ekiz iki yan Edil iki yaşık, fikir kaptala Niyeti kovu del, gözü kapkara Kelisine girecek, bana taptara Hareket etmeli veli buna, yaltalar Atmalı övüşün, kaçyan çek övüşün Görýäňe toýlar, pul ýaly sowuşun Serasa köwüşün, hayal ipe başlar Kelle yukarıda, seri kaşar Maňa seredýärler, ýeňi seni kaşar Tanışanımız şart, Johnny Mambo, berekella Öýe gaýtama, gaýtala, gurudy dama Gaýtala, özüňi tanat, Faysal, ýokaryk bök Gaýtala, gaýtala, öýe gaýtama Gaýtala, gurudy damak Gaýtala, özüňi tanat, Faysal, ýokaryk bök Gaýtala, gaýtala, biziň bilen däl öýdýän Gapdala, kagyzlaryzyň senem gapsana Özüňe ýeter, soň tapsana Erkilip durma, git de ýatsana Ýassygy ber muňa, gyşar, bar ýeri tüsse Şişe, ertirem eşi, işe Sere dahyl ýeriň başlady gije Dans eder işsiz, dans eder işgär Utanyp durma, ortada iş ýaz Gutorup durma, kutuda pulken Utanyp durma, utulun gidýä Ýöne hiç kim gidenak, öýe gidenak Jaň ede bay, ertir işe çykanak Şu gün soňky gün, alyp bileniňi al Şu gün soňky günüm, ertire çykamak Öýe gaýtama, gaýtala, gurudy damak Gaýtala, özüňi tanat Faysal, ýokaryk bök Gaýtala, gaýtala, öýe gaýtama Gaýtala, gurudy damak Gaýtala, özüňi tanat Faysal, ýokaryk bök Gaýtala, gaýtala Давай все молодцы! Gaýtala Qani birgalikda! Stalin eshitilmayapti, Stalin! Qani ketsak! Ya Esselwa Aýdan özüm tepli gulak Garaşdym dämi sen hit kovlap Gelende üýşüp meni kovlan Maňa näme etdiýoň, kepi däwet diýoň Ilki düzet soň däl et diýoň Dünýäsi bu gijeni däl et diýoň Uçýar ýüňe ganaty ýok Dällere gygyra ýykylyp bökdi Ýagdaý kökli Aladalany jüwiňe okla Jüwiňdäkiliň hemmesi blokda Blokdakylar näli gomy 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 Blokdakylar näli gomy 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 Aýdaýyz näli gomy Ya biri ölünýän ýaly Doglan gün ýaly Alada garada güýmen ýan ýaly Ennam orta süýrenýän ýaly Çapadym çap ýaly çapdyrýa Seret hemme zat tapdyrýa Bir okda iki toşan atdyrýa O bir zat diýbe kakdyrýa Iki duz ýaly, iki jüzüm duruny Görnüm ok töwerek abugyny Şım gara däl içim edil buzuny Özüm karol elimde üç duzuny Waletler näli gomy Gomy Yeke duz yalı, yeke çözüm durunu. Gördüm ok dövürük abuğunu. Şım karadal içim hep buzunu. Özüm karol elimde uç tuzunu. Valetler neyli gomi. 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 Bulakdakılar neyli gomi. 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 Ayda yüzü neyli gomi. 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 Bulakdakılar neyli gomi. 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 Bulakdakılar neyli gomi. Kechamiz malikasiga baxt tilaymizmi? Oh, hey rahmat. Salomat bo'linglar. 3 deyman, shunda hammamiz birgalikda Xurshida baxtli bo'l deymiz. Maylimi? 1 2 3. Rahmat. Baxtli bo'l deganlar baxtli bo'lsin. Chiroyli kelinimizga bir qarsak bo'lsin, hurmatli mehmonlar. Ovozinglar eshitilmayapti. Давайте, давайте, молодцы! Hadi ketdi! One, two, three, four. Let's go. Son, iki, üç, dört. Qani Stalin! Yeah! Shanbek! One, two, three, four. So, молодцы! Sho! So! Kuyovto'raning do'stlari bormi? Kuyovto'raning do'stlari quda tarafdan kelgan mehmonlarimiz uchun bo'ladi. Ay sog'. Ya salom alaykum Gulyali. Suysin her kim seni pulyali. Necis Dünyali. Dünyali ine şunyali. Sana seyretyanin ko'zi tegib dur. Gep etyanin gepi kelib dur. G'iybat gapdan berib dur. O da sana dinga gap berib dur. Sho'ng'ishing. Respekt sana usav. Respekt sana usav. Respekt sana usav. Bolon bo'lsin ho. Ay sav. Ay sav. Ay sav. Ay sav. Ya salom alaykum nayli ko'rib yadamading seni dörüp degan ko'z ko'retdi ko'r eritdi ker elanda tayoq. I'm sorry meni bag'ishlang, men belisine beli bag'ishlang. Ko'p zodi ko'rdim qarshima, ya men yomon Tik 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 tokta. Köçeli oglanjyk diňe tik tokta. Aslynda oglanlar men topta. Blokda gylaňam hemmesi blokda. Respekt sana Musa. Respekt sana Musa. Respekt sana Musa. Bolan bolsun ho. Ay sağ ol. Ay sağ ol. Ay sağ ol. Ay sağ ol. Молодцы, молодцы! Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Let's go! Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Ay sağ ol. Kuyovto'raning do'stlari qiz yoqdan jalib kelib turibdi. Bizlar bilan o'ynashmadi, qochib ketdi, o'tiribdilar deb. Qani yarishtiramiz, davraga dalik qilamiz. Ovozinglar eshitilmayapti. Ketdi! So, yeah! Shubo, hey! Hadi ketsak! Qué calor, teca, en la discoteca, qué calor. Llega para la muñeca, por favor. Teca, en la discoteca, qué calor. Llega para la muñeca, por favor. Qué calor. So, yeah! Молодцы! Let's go! Qué calor. Yo tengo un amigo que se llama Tom, salió del closet ahora es. Yo tengo un amigo que le llaman Tom, salió del closet ahora es. Yo tengo un amigo que le llaman Melo, él se motiva si le da. Que tengo un amigo que le llaman Melo, él se motiva si le da. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my lovely little lump. My hump, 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 my lovely little lump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. My hump, my hump, hump, my hump, my hump. I'm gonna leave a lump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. So! Qani kim o'tdi? Ya to'xta. Yigit yoq deganda faqat yigit yoqlar qichiradi, qiz deganda faqat qizlar qichiradi. Maylimi? Kim utganini shunda aniqlaymiz. Qani yigit yoqlar? Endi qiz yoqlardan ko'ramiz. Qani kelinimiz uchun. Voy vo, bular ko'pchilikda ha. Quda tarafdan kelganlar, o'tirganlardan ham iltimos qilamiz. Yigit yoq! Qiz yoq! Ey, bo'lmadi, hammasi teng chiqib turibdi. Endi qaytadan yarishtiramiz. Qani ketdik. Yeah, fasl bilan fasl qarishya, qizlar bilan qizlar yarishya, modadan moda olishya. Vah, nima giysalarim kelish. Kelishidi kunlarimiz shart kechya, hezillikda yad ol qochya, vaqtimiz shartdan uchya, ulu kichi deyman biza qarishya. Dararek sahna kelishya, chiralar chal chal chalishya, qara ko'zlarim yarishya, hammasi bilan o'rta ishya. Ovadan ko'zlarim qarasi, ovadan ko'ynagining qarasi, her kime kelishya modadan qalan. Eshitilmayapti. Ana şoň üçin gara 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 gara. Ana şoň üçin gara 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 gara. Ana şoň üçin gara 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 gara. Ana şoň üçin gara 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 gara. Ana şoň üçin gara. Hiç kim giden ok berden Dansa atıyor Adem. Kotoran şobur oyunum men Tutonamak hiç men soğul yolumdan. Güneşiydi kullarımı şart geçya, hezillikte yad ol kaçya, vaqtımı şartlıktan uçya, ulu kichi deyman bize qarishya. Dararek sahna kelishya, chiralar chal chal chalishya, qara ko'zlarim yarishya, hammasi bilan o'rta ishya. Ovadan ko'zlarim qarasi, ovadan ko'ynagining qarasi, her kime kelishya modadan qalan. Johnny, la gente está muy loca. Ana şoň üçin gara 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 gara. Ana şoň üçin gara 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 gara. Ana şoň üçin gara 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 gara. Ana şoň üçin gara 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 gara. Ana şoň üçin gara. Hadi para, elimizin gereği başa bela. Yaşa bizim gibi başa başa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek. Bak para para direk. Bak para bana gerek. Bak para para direk. Bak bak Let's bak go! para bana. Elimizin kiri dediği para lazım. Elimizi yıkamak için de para lazım. Bir nefes almak için bile para lazım. Hatta ölsem bile mezar için Let's para go! lazım. Kime lazım? En çok bana lazım. Gidecek seni değil direkt karı lazım. Bakın açık oyna çünkü bu da benim tarzım. Bizim insanlıkla gözümüze para lazım. Hadi para. Elimizin gereği başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek. Bak para para direk. Bak para bana gerek. güzel bir insandı. Kalbimiz temiz aga deme para pul. Parayla işimiz yok olma köle kul. Onun için kimi yer kimi yorulur. Eğer hesap ödenecekse hemen ara beni bul. Gecem gündüzüme karışır. Para için köle gibi çalışır. Kimisi de oturur kazanır. Kapitalin gücü için savaşır. Hadi para. Elimizin gereği başa bela. Yaşa bizim gibi başa başa. Beş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek. Para para direk. Para bana gerek. Para para direk. Para bana para. Elimizin gereği başa bela. Yaşa bizim gibi başa başa. Beş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek. Para para direk. Para bana gerek. Para para direk. Katta rahmat, salomat bo'linglar. To'yimiz davom etadi. Baxtli, saodatli bo'lsin yoshlarimiz. Kechamiz malikasiga bir qarsak bo'lsin, hurmatli mehmonlar. Omon bo'linglar, salomat bo'ling, baxtli, saodatli bo'lsinlar. Ana buni to'y desa bo'ladi. Sog' bo'linglar. O'ynaganlarning tana joni sog', omon bo'lsin deymiz-u. Navbatni davramiz ko'rka ko'rk, chiroyga esa chiroy qo'shadigan qo'rgir opalar pishirgan shiringina tortimiz bor. Shularni kesib ulashga ruxsat beramiz. Yigitlar esa muhabbatdan jo'shqin shampan vinosini ochiq qo'ysalar. Albatta ajoyib qo'shiqlari sadosi ostida. Xurshidaxon, pastga tushamiz, tortni kesib ulashamiz. Mashhura xonim to'y xizmatlari yaqindan yordam berib borasiz. Ajoyib qo'shiqlari sadosi bilan shampan vinosi hamda shirinlik tortini kesib ochib ulashib qo'yamiz. Jo'rabek Qilichev yanada sizlar uchun. Ne sen varsın, ne senden var haber. Giden sensin, kalan senden keder. Habersizsin, olanlardan bitenlerden habersiz. Ümitlerle geçen ömrüm gidir. Ne yalnızlık ne sessizlik bitir. Habersizsen, gidenlerden kalanlardan habersiz. İçimde bir ümidim var, bu ses tanıştı çok mənə. Baxışlarında siz qalın, danışmasız baxım sənə. Hayat keder değil nəsə, o yıllarında azmışam hey. İçimde bir ümidim var, bu ses tanıştı çok mənə. Baxışlarında siz qalın, danışmasız baxım sənə. Hayat keder değil nəsə, o yıllarında azmışam hey. Ne senden var haber, giden sensin, kalan senden keder. Habersizsin, olanlardan bitenlerden habersiz. Ümitlerle geçen ömrüm gidir. Ne yalnızlık ne sessizlik bitir. Habersizsen, gidenlerden kalanlardan habersiz. İçimde bir ümidim var, bu ses tanıştı çok mənə. Baxışlarında siz qalın, danışmasız baxım sənə. Hayat keder değil nəsə, o yıllarında azmışam hey. İçimde bir ümidim var, bu ses tanıştı çok mənə. Baxışlarında siz qalın, danışmasız baxım sənə. Hayat keder değil nəsə, o yıllarında azmışam hey. Salomat bo'ling, umrlaringiz uzoq bo'lsin deymiz. Mudarramizga har qanday to'y, har qanday bazm bevosita yaqinlari, ota-onalari ishtirok sotmaydi. Davramizga Xurshidxonni ulg'aytirgani, kamolga keltirgani, o'z yema yedirgani, kiyma kiydirgani, mana shunday kunlargacha yetkazgan insonlarni, barcha yo'ldoshlar oilasini, Ortiqboy otamizni, Oyjon enamizni, Xolmurod bobojonimizni, Salima momojonimizni, Farhodjon akamiz, Sayyora onamizni barcha jigarlari bilan davramizga taklif qilamiz. Xurshidaxon, nechun darrov yuqoriga chiqib oldingiz? Davramizga tushing. Mashhura xonim to'y xizmatlari mana shu o'rtada turgan partani iltimos qilamiz, ozgina chekkaroq qo'yib bering. Ortiqboy ota bormisiz? Oyjon ena, Xolmurod bobo, Salima momo, Farhodjon akamiz, Sayyora onamiz, barcha yaqinlari, akalar, ukalari, opalari, singillari, ammalari, xolalari, doyilari, jiyanlari, bolalari, barcha jigarlari, yezalari davramizga keling. Qiz yo'q uyda sariq saba esmaydi. Qiz yo'q uyda jambil rayhon o'smaydi. O'g'illarning ota bilan ishi yo'q, qiz otasini har qadamda eslaydi. Ko'zlariga surgay bosgan izingiz qay o'g'ildan kamdir ayting qizlaringiz. Qiz yo'q uyda tonglar erta otmaydi. Tomda oftob, ayvonda oy yotmaydi. O'g'il qanday Do'st bo'ladi bilmadim, qiz do'st bo'lsa siringizni sotmaydi. Og'ir kunda javdiratmas ko'zingiz, qay o'g'ildan kamdir ayting qizlaringiz. Ayting kimning paymonasi to'lmagani, qiz bori ota yot bag'rida o'lmagani. O'g'lim yo'q deb o'kinganlar johillari, hatto payg'ambarning o'g'li bo'lmagani. Bilib ayting har bir aytgan so'zingiz, qay o'g'ildan kamdir ayting sizning mana shu go'zal lobar qizlaringiz. Katta otajon enajoni, Ortiqboy ota sizmisiz? Ayjon enamiz sizsiz a? Xolmurod bobomiz, Salima momomiz, otajoni enajoni, nabirangizning inshaalloh baxti bo'lsin, borgan joyda toshday qotsin, serfarzand serdavlat eng aqldono kelinlardan biri bo'lsin. Sizlarning nomu sharafingiz ko'klarga ko'tarsin. Borgan joyda faqatgina tarbiya bergan otangga balla, onangga balla degani eng ulug' olqishlarni olib bersin. Otajoni, enajoni, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Tabriklab qo'ying. Xurshida baxtli bo'laysan Xudoyim, hamisha sog'liqda o'tirmoq nasib etsin. Farhad sayra tashlagan to'ylaring qutli bo'lsin. Shu qizim barg'a yerda baxtli bo'lib yursin, hamisha o'ynab kulib yursinlar. Onajon, sininiga o'xshatay ona, sininiga aylayin qiyos. Savol berdim butun borliqqa, ta'rif toping onalarga mos. Barchasini tingladim yorib, o'xshashni topmadim xolos. Oldim faqat bir zayil javob, onalardir tengsiz beqiyos. Mana shu enamizga bir nazar tashlang a. Mana shuni berajonsin tabriklamoq uchun juda ham chuqur hayajonda mana shuni davramizga keldi-yu, quvonchdan, baxtdan yig'lamoqda. Mana shu eng katta suyangan tog'imiz, shamchirog'imiz, jannatimiz, eng katta ota enamiz uchun bitta chiroyli qarsak bo'lsin. Enajoni, otajoni, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Farhodjon akamizdan kattalari bormisiz? Keling, katta doyilari, akalari, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum, mana davra qatnashchilari, mana Xurshida qizimizni shu ulkan qiz etib mana chiqarib o'tirgan ekanmiz. Borgan yerinde baxtli bo'lsin Xudoyim. O'nib o'ssinlar, toshday bossin Xudoyim. Baxting hamisha manglaying bo'lsin. Hammangiz ham shunday yaxshi kunlarga, to'ylarga nasib etsin. Jiyan bargan yeringda baxtli bo'l, otang enangga xizmat yursin. Kelajakda yaxshi oilalardan biri bo'lg'aysan Xudoyim. Farhodjon akamizning yosh kattalari, keling iltimos. Mansurjon og'a, to'ylari muborak bo'lsin. Akajon, kuyov muborak bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling. Hammasini kelgan uchun rahmat, sog' bo'ling. Qizim baxtli bo'lg'ay. Barg'ani baxtli bo'lib, qo'sha qarsin Xudoyim. Xurshida qizim baxtli bo'lsin. Otam kirganida juda yarayman. Olamga bir boshqa ko'zla qarayman. Allohga shukr deb hech charchamayman. Otam kirgilarini yaxshi ko'rarman. Otajoni, shu farzandlaringiz dunyoga keltirganda, onajonimiz bismillah deb halol ko'kragiga qo'yganda, ikkalangiz qilgan tiraklaringiz, duolaringiz bugun ushaldi. Mana shu qizingiz bergan non va tuzingizni oqlagan holda o'zga bir xonadonga yuzlari yorug' bo'lgan holda kelin emas, qizidek bormoqda. Inshaalloh otajoni umrlaringiz uzoq bo'lsin. Mana shu qiz taraf ham nabira, chevara suygaisiz. Qani keling akajonlar. Shushing iltimos, tezlashamiz. Farhad jo'ra o'ng bo'lsin, Xurshida baxtli bo'lsin. Amin. Xurshida qizim baxtli bo'linglar. Xurshida qizimiz baxtli bo'lsin. Baxtli bo'lsin. Farhad jo'ra to'ylaring o'ng bo'lsin. Xurshida qizim baxtli bo'lsin. Borganida xizmatlar bersin. Marhamat. Xurshida qizim baxtli bo'laysan. Farhad quda. Baxtli bo'lsin, barg'ayinda oyog'i tushsin. Mening qizim ham bir to's aytib. Kiymayman, kiymayman, atlas ko'ylak kiymayman. Uni ustasi bermayman. Mansurjon og'amizning erkadan nabirajonsi. Mana shu kechamizning malikasi ikkitaga ko'paydi. Inshaalloh umri uzoq bo'lsin. Sirochbek ukamizning baxtiga hamisha omon bo'ling deymiz. Amma keldi, hamma keldi, bir tog'ora gomma keldi. Ammalari bormi? Keling, marhamat. Rahmat. Ag'a, biye, shu to'ylarimiz o'ng'idan bo'lsin, baxtli bo'lsin, barg'a ellarida dashta o'rnashsin. Farhad to'ylar muborak bo'lsin, gevlar muborak bo'lsin. Xudoyim barg'a yerda qizing dashta o'rnashsin. Iloyim o'g'il qizi ko'p bo'lsin. O'zlaridan ko'paysin, o'nsin. Iloyim hamisha yaxshi kunlarida kelib ketmak nasib etsin bizlarga. To'ylar ustuna to'ylar bo'lsin Xudoyim, baxtli bo'lsin. Baxtli bo'l balam. Hammasini adından, Nefis epkenin adından ham, Tursun ağanın adından ham, hammasini adından tebriklayman seni. Baxtli bo'g'aysan iloyim. Xurşida baxtli bo'g'aysan. Bargan yeringda baxting ochilsin. O'g'li qizing ko'p bo'lsin. Qizlar Farhad, Sayarat boshlagan to'ylaringiz qutli bo'lsin. Xurshida qizim bargan yeringda baxtli, taxtli bo'lib, ata-enangga xizmatlari buyurib, o'nib o'skaysan, hamisha baxtli bo'lg'aysan. Kiygan kimlari yarashgan, hamma hayron qarashgan tammalari. Mana shu Xurshidaxonning chiroyligina shirin so'zlari eng oliy baxti bo'lib turgani. Mana shu akajonimizning yakka yolg'iz jigari, hurmatli ammajonisi. To'ylari muborak bo'lsin. Kuyov muborak bo'lsin. Mana shu Xurshidaxon o'zingiz o'ylaganingizdek, orzu havas qilganingizdek kelinlardan biri bo'lsin. Tabriklab qo'yasiz. Assalomu alaykum aziz davra qatnashchilari. Mana bugun Xurshida singlim nikoh to'ylaridan oldi qizlar davrasida o'tirar ekanmiz. Men bu qizimga o'qib bitmas tuganmas baxtliman. Hamisha baxtli bo'l qizim. Aka, opay, to'ylar boshlagan to'ylaringiz o'ng'idan bo'lsin. Farhad uka qizing baxtli bo'lsin. Hamisha shu yaxshi kunlar shunday bo'lsin, yomon kunlarim. Baxtli bo'l. Xurshidaxonning jigari qani keling. Mansur og'amizning kelinlari, keling. Xurshidaxonning jigari. Sizga ham to'ylar muborak bo'lsin. Opa baxtli bo'ling bir umrga. Aytganingiz kelsin. Kim gapirmadi? Oldinga chiqing iltimos. Kattalardan boshlaymiz. Xurshida ukam Xudoyim borgan yerda baxtli bo'lsin. Ota-onangga xizmat bersin Xudoyim. Xurshida singlim baxtli bo'l bir umrga. Ota-onangga xizmat bersin. Xurshida qizim baxtli bo'lsin Xudoyim. Farhad Xudoy, Sayra Xudoy, Xudoyim baxtli bo'l, Xudoyim qizlaringiz o'nib o'skay. Kuyov bola qutli bo'lsin. O'ng'idan bo'lsin to'ylar Xudoyim. Baxtli bo'lsin. Shohrat og'a keling. Sardor Behruz ukalar sizlar ham kelasiz. Xurshida singlim baxtli bo'l. Barg'angga yer. Xurshida opa baxtli bo'ling. Xurshida opa baxtli bo'l. Xurshida opa baxtli bo'ling bir umrga. Farhad og'a, Sayratchi to'ylaringiz o'ng bo'lsin. Singlimiz baxtli bo'lsin. Barg'an endi tosh qatsin. Xurshida opa bir umrga baxtli bo'ling. Kim gapirmadi? Orqadagilar gapirdingizmi? Keling. Xurshida opa baxtli bo'ling. Xurshida opa baxtli bo'ling, eng yomon kuningiz shunday bo'lsin. Xudoyim qo'sha qarang. Xurshida opa baxtli bo'ling. Maqsudaxon keling. Bizning adash ekan ha bu. Xush kelibsiz. Xurshida Shahzod bilan bir umrga baxtli bo'l. Yana kim qoldi? Hammangiz gapirib bo'ldingizmi? Shahrukh. Xurshida opa baxtli bo'l. Xurshida singlim baxtli bo'l, borganingda tashqariga qataysan, Xudoyim kulib o'ynab, kulib ketgaysan. Baxtli, taxtli qiz bo'lib yurgaysan, Xudoyim. Baxtli bo'l. Baxtli bo'l de. Ay opa baxtli bo'l de. Xurshida opa baxtli bo'l. Jannat hidi kelgan Rayhonim onam, tunlarim yoritgan Ayxonim onam, kunduzi qidirdim, dunyoni kezdim, onamdek topmadim, yo'q ekan biram. Qo'llari sochimni silasa, dunyoga sig'may ketarman. Bag'riga bossalar bo'ldi bas, dunyoning borligini netarman. Xurshidaxon, hozirlikda musofirlikda o'zga yurtlarda faqatgina bolam chaqam deya halol mehnatlar bilan rizq nasiba terib, topgan tupgan mana shunday sizdek farzandlarning baxtiga sarf qilayotgani hurmatli jannatingiz onajoningiz nomidan ham chin qalbdan muborakbod qilamiz. Inshaalloh onajoningiz qanday ketgan bo'lsa, xuddi mana shunday ortiga kelsin. Mana shunday farzandlarning baxti kamolini ko'rib, rohatlanib yashamoqlikni Alloh o'zi nasib aylasin. Hamma gapirib bo'lgan bo'lsa, ota-onasi barcha yaqinlar nomidan ajoyibgina sovg'alar bor, topshirishga ruxsat beramiz. Ota-onasiga mehmonjonlar bitta chiroyli hurmat qarsak bo'lsin. Qayrilmas qanotim, oy quyoshim, ular bor dunyoda egilmas boshim. Bugun ko'zlarimda sevinchli yoshim, to'yimni to'rida otam o'ynasin, otamni yonida onam o'ynasin. Ne arzu umidlar bizlarni boqqan, toza suv ichirgan, halol non topgan. Shunday shod ko'rmoqqa yuragim oqqan, to'yimni to'rida otam o'ynasin, otamni yonida onam o'ynasin. To'yimni to'rida otam o'ynasin, ey otamni yonida onam o'ynasin. Bu kunlarga yetgan yetmaganlar bor, bir umr armoni bitmaganlar bor. Bu so'zlarni aytgan aytmaganlar bor. To'yimni to'rida otam o'ynasin, otamni yonida onam o'ynasin. Xudoyim qilsin ayro qo'ymasin, qo'sha qarisin o'ynab to'ymasin. Bugun o'ynamasa qachon o'ynasin? To'yimni to'rida otam o'ynasin, otamni yonida onam o'ynasin. To'yimni to'rida otam o'ynasin, ey otamni yonida onam o'ynasin. Mirzo Baxtiyorlik hayot sozidir, duo olgan farzand ilham rozidir. Mirzo Baxtiyorlik hayot sozidir, duo olgan farzand ilham rozidir. Ota ona rozi, Xudo rozidir. To'yimni to'rida otam o'ynasin, otamni yonida onam o'ynasin. To'yimni to'rida otam o'ynasin, ey otamni yonida onam o'ynasin. To'yimni to'rida otam o'ynasin, ey otamni yonida onam o'ynasin. Ota-onalariga bir qarsak bo'lsin, hurmatli mehmonlar. Salomat bo'linglar. Barcha qarindoshlarni yana bir bora o'yinlarimizga taklif qilamiz. Marhamat, sizlar uchun bo'ladi ushbu qo'shiqlarimiz. Qarindoshlar uchun, ota-onasining do'stlari uchun bo'ladi. Marhamat. Canlımısınız? Allah. Var ey? Allah. Zormusunuz ey? Allah. Canlı mısınız? Allah. Yaxşı mısınız? Allah. Karşısında taşan? Allah. Ay uzak yaşan? Allah. Yine kubar ikensiz görsetin barınızını. Alkışta çalıp koydum dildeki tarınızını. Soңғы noktanı koymayın, aytmayın kararınızını. To'xtasangiz hesapmaz, yazmayın xumarınızını. To'xtasangiz hesapmasa yazmayın xumarınızını. Canlımısınız? Allah. Yaxşımısınız? Allah. Bormisiz ey? Allah. Zo'rmisiz ey? Allah. Canlımısınız? Allah. Yaxşımısınız? Allah. Qarşısına taşan? Allah. Ay uzaq yaşan? Allah. Canlımısınız? Yaxşımısınız? Bormisiz ey? Zo'rmisiz ey? Allah. Canlımısınız? Yaxşımısınız? Qarşısına taşan? Uzaq yaşan? Allah. Turmushga chiqmagan qizlarni kechamiz malikasi yoniga taklif qilamiz. Gul zing'ish bazmini o'ynaymiz. Qani keling. Rasmga keyin tushamiz. Baxtli, saodatli bo'lsin yoshlarimiz. Qani. Turmushga chiqmagan qizlar. Keling. Gul zing'ish bazmini o'ynaymiz. Qani qizlar keling, keling. Sal oldiroq keling, oldiroq. Keling, keling. Qani turmushga chiqmagan qizlar. Davraga talik qilamiz. 3 deganda zing'asiz, maylimi? 1 2 2,5 2,8 3. Qani, qaysi qiz oldi? Endigi oy shu qizni to'yi bo'ladi, Xudo xohlasa. Barchalaringizni taklif qilamiz. Mana shu qizimizga bir qarsak bo'lsin, hurmatli mehmonlar. Qarsak chalgan qizlarning ham to'yi bo'lsin endigi oyda. Salomat bo'linglar. Barcha qarindoshlarni yana bir bora o'yinlarimizga taklif qilamiz davramizga. Marhamat. Qani opalarimiz, akalarimiz salomat bo'lsinlar. Ina qomat, ina bo'y, ina bazm, ina to'y. Ina qomat, ina bo'y, ina bazm, ina to'y. Ko'z oldimda mo'jiza, ko'z oldimda mo'jiza. Ne bala bu, ne bala bu, ne deyem bu xushro'y. Alalay lalay, ratalalalay lalay. Alalay lalay, ratalalalay lalay. Arvaçı meni dayım, kızlarım bana kayım. Arvaçı meni dayım ey, kızlarım bana kayım. Bir kızını vermese, bir kızını vermese ey, arva başka ilayım, keçerisin gay Xudayım ey. Alalay lalay, ratalalalay lalay. Alalay lalay, ratalalalay lalay. Qara cücüne canım, suycu sözüne canım. Qara cücüne canım ey, suycu sözüne canım. Yüreğim oynaklıydı, yüreğim oynaklıydı ey. Şunu görgen zamanım, Katta rahmat, salomat bo'linglar. Shuning bilan shu qizimizni oltin ostonasiga kuzatib qo'yamiz. Yoshlarimiz baxtli, saodatli bo'lsinlar. To'ylar muborak bo'lsin. Qarsaklar bilan kuzatib qo'yamiz. Omon bo'linglar.